Dudu gaplar yurganmiz, negini yasama ko't qo'ydirib olganmiz. Endi bilmayman, puli bor odam qo'ydiradi. Sardor o'z yasama ko'tni ham 1-2 ming dollarga qo'yib qo'ymaydi, 10 ming, 15 ming dollar ketadi. Uni ham puli bor qo'ydiradi, 10 ming, 10 ming, 15 kami bitta bunday ko'krakda, o'sha silikon ko'krakda ham qo'yish uchun 6000 dollar pulingiz bo'lishi kerak. Pul u. Bitta yasama ko'krak qo'ydirish 15 000 dollarmi? 6000 dollar. 6000 dollar. Men hayotimda 6000 dollar pul ushlamaganman. Rostdan shunaqa qimmatmi? Qimmat. 6000 dollar. Ko't qo'ydirish 6000 dollar. Mama qo'ydirish qancha? Yo'q, ko't undan qimmat, Sardor, ko't undan 10 ming, 10 minglar bo'ladi. Ko't qimmat. Bitta ko't 10 000 dollarmi? 10 000 dollar bitta ko't.